Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Bugun sizlarga Qulupnay haqidagi qiziqarli faktlarni taqdim etamiz. Qulupnay bosh og'rig'idan xalos bo'lishda katta yordam beradi. Chunki uning tarkibida biz o'rganib qolgan aspringga o'xshash alohida modda bor. Qulupnayni qora qalampir va bodringga qo'shib ham qovurib yesa bo'ladi. Bu organizm uchun foydali. Qalampirli qulupnay ichaklardagi ortiqcha axlatni yo'q qiladi. Qulupnay urug'i tarkibidagi maxsus moddalar erkak va ayollar jinsiy quvvatini oshirishda ahamiyatlidir. U bepushtlik xavfini 25% ga kamaytiradi. Qulupnay chirilligiga qaramay, tarkibida shakar miqdori juda kamchilikni tashkil etadi. Qulupnay tishlarni tozalashda tish pastasidan ko'ra anchagina foydaliroq. Yer yuzida oq qulupnay ham bor. U ananas hamda qizil qulupnay gibridi hisoblanadi. Bu qulupnay 18-asrda paydo bo'lgan. Qulupnay ozishda tengsiz parhez taom hisoblanadi. Parhez tutgan odam 4 kunda kamida 2,5 kg vazn tashlaydi. Azizlar, kanalga obuna bo'ling va rolik yoqqan bo'lsa, unga like orqali baho berib o'ting.